Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum bizlarni intizorlik bilan kutib o'tirgan qadrli muxlislar. Timur, ha, shu mo'jiza ro'y bersa-yu, men katta odamga aylanib qolsam, zo'r bo'lar edi-da. Islom, nega birdaniga katta bo'lishni xohlab qolding? O'rta katta bo'lishmasa-ku, mana qara. Uyga ertaroq kel, qitmirlik qilma, ko'chada urushma, darsingni qil deb hech kim tergamaydi. O'zing xohlaganing, cheyira verasam. Bir tarafdan to'g'ri-yu, lekin sal adashapsan-da, do'stam. Nimaga adashib? Hamma narsani o'z vaqti soatida bo'lgani yaxshi. Xo'p, biz hozir darslarimizni qilib, ota-onamizning gapini ikki qilmasligimiz kerak. Ana shundagina kelajagimiz porloq bo'ladi. Senga kattakon rahmat, do'stim. Men bekordan-bekorga bu gapni aytmagandim. Seni sinab ko'rmoqchi edim. Sen esa sinovimdan a'lo darajada o'tding, qoyil-qoyil. Tasanna. Hali sen meni sinab ko'rding, to'g'rimi? Ha, sinab ko'rdim. Ko'rasan, bir kun kelib men ham seni sinayman, sinovimni o'ta olmay qolasan. Davom etaver. Islom, tele tomoshabinlarimiz kutib qolishdi. Kel mehmonimizni sahnamizga chorlasak. Bo'ldi. Kutib oling. Iqtidorli san'atkor, ajoyib ovoz egasi, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Badurdiyeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi shu kitga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rishingiz juda ajoyib. Bellissimo. Bellissimo. Yuzapa, to'g'risini aytaymi? To'g'risini aytsam, yulduz desam, oy ekansiz, go'zallikka boy ekansiz. Televizorda chiqqandan ko'ra hayotda go'zalroq ekansiz. Rahmat. Kelinglar, joyimizga egalab olasiz. Marhamat. Rahmat. Sog' bo'linglar. Esa boshladik. Bir mazza qilinglar. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Yo'lda charchab qolmadingizmi? Yo'q, yo'q. Ishlaringiz zo'rmi uydagilar? Rahmat, xudoga shukr. O'zlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Yuribmiz. Salomat bo'linglar. Taklif. Bu yoqda men ham borman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ana endi savollarga o'tamiz. Ijodda nima yangiliklar? To'g'risini aytsam, ijodga ozgina vaqt ajratyapmiz. Ko'plab mualliflik qo'shiqlarga qo'l urganmiz, videokliplar, tojik tilida, o'zbek tilida qo'shiqlar. Xudo xohlasa, tez kunda taqdim qilamiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Adashmasam, Yulduz opa, siz oliygohni an'anaviy xonandalik bo'limini tamomlagansiz. Ijodingiz ham milliy yo'nalishda. Lekin yaqinda bir klipingizni ko'rib qoldim. Sizlar ham ko'rdinglar. Men ham ko'rdim. Bu klipingiz estrada yo'nalishida. Nima endi faqat estrada yo'nalishida ijod qilasizmi? Yo'q, yo'q. O'zbekiston Davlat konservatoriyasida an'anaviy xonandalik maqom yo'nalishida tahsil olganman. Meni orzularim ham kelajakdagi maqom san'atimizni, shoshmaqom san'atimizni butun dunyoga targ'ib qilish. Faqatgina mana shu yoshlarni talab va istaklari bo'lgani uchun hozirgi kunda bunday qo'shiqlarga muxlislar yoshlar, aynan. Yoshlarimiz o'sha auditoriyani kengaytirish maqsadida shunday Meni unut nomli taronasi Hamdam Sobirov bastalaganlar, Jasur Badalbayev aranjirovka qilgan. Menimcha ma'qul bo'ldi. Sizlar ham eshitgan bo'lsalaringiz, ma'qul bo'ldimi? Albatta. Lekin baribir ham sizga milliy yo'nalish albatta juda ham yarashadi. Ovozingiz juda ham shirali. Rahmat, rahmat. Lekin to'g'ri qabul qiling. Yana ular meni chalg'itdi deb bizni. Yo'q, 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 rahmat, rahmat. Kelajagimiz yoshlari shunday gaplarni aytsa, men juda ham xursand bo'ldim. Sog' bo'linglar. Ey, rahmat. Bor ekan-ku eshitadigan, tushunadigan. Yashanglar. Rahmat. Temur, bittan aytaymi? Ayt. Agar mana metaldan buyumlaring bo'lsa, yo'qolsa, yulzipamdan ko'rsang bo'ladi. Nega? Sababi ular qo'llariga qoshiq, tanga qo'yib ushlab turadi. Meni o'rganib chiqishibdi bular. Qoyil. Qoyil. Shuning uchun sal orqaroq turaman. Yo'q. Endi bu tug'ilganingizdan shunaqami? Tug'ilganimda buni hech kim sezmagan. 10 yoshlarimda adashmasam, akam qanaqadir tangalar, qoshiqlar shu qo'limga olib yopishtirganda, yopishganda qo'llarimga. Keyin onam otamga aytib, shunaqa bo'lyapti yulduzda. Keyin tekshirsak, juda ham yuqori magnit. Tortish kuchi. Tortish kuchi.
Ma fizikada Newton qonuni bor tortish kuchi. Endi biz o'zimiz yaratamiz, endi shu ketdi. Yulzapaning tortish kuchi. Qalay bo'ladi? Yulzapa holat hozir ham bormi? Bor, bor, bor. Endi inson hamma narsaga ham shug'ullanib tursa, rivojlanadi. Masalan, oldin tarelkalar ham yopishardi. Hozirgi kunda yopishmaydi. Faqat qoshiq, kichkina narsalar yopishadi qo'limga. Farzandlarim ham qiziqib ona bitta ko'ra yoki o'sha yaqin insonlarim ham ishonmagandan. Endi endi sizlar ham bilibsizlar. Faqat o'zi ko'rsatuvlarda shug'ullanyapmiz menimcha. Yulzabog' bizda hamma narsa bor. Mana o'zingiz tanlaysiz, birma-bir qo'yib chiqaveray. Men tayyorlab qo'ygandim hammasini. Sizlarni o'zingiz tanlaysiz. Birin-ketin hammasini ko'rsataman. Bo'l qani, boshladik. Mana. O, qoyil, yaraysizlar, qoyil, qoyil. Va. Vilka. Qoyil, qoyil. Ay-ay, olaverik. Qo'rqib qoldi teshigi. Qani, qani, kilay yo'qmi? Tanga. O, qoyil. Qoyil, chalvoringlar shu, chalvoringlar. Azizlar, bu faqat MTV show kitsa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Yulzapa, bolalik damlaringiz qayerda o'tgan? Bolalik damlarim Buxoro viloyatida. Buxoro viloyati Jondor tumanida. So'lim qishloqlar, daraxtlar. Yoshligim eslasam, ko'p borib turaman Buxoroga. Juda ham yaxshi ko'raman qishlog'imni. Shu hozir sizda imkoniyat bor Buxorodagi muxlislaringizga salom yo'llashga. Salom yo'llab qo'ying. Xo'p, barcha buxoroliklarni, sinfdoshlarimni, yaqin insonlarimni, hammalarini tabriklayman. Sog' omon bo'lsin. Qoy, qoy. Yuzapa, shu bolaligingizda ro'y bergan kulguli va yig'latadigan xotiralaringiz bormi? Bizga aytib bering bo'lsa, qani aytib bering. Bo'lgan. Juda ham ko'p. To'g'risini aytsam, yoshligimda qishloqda o'sganim bilan juda ham qo'rqoq bo'lganman. Chunki tomga ham chiqa olmaganman. Daraxtga o'sha mevalar terishga borganimizda, bizda o'riklarni, donaklarni qizlar bilan borganimizda, ular ko'p terishardi-da, men juda ham kam, chunki daraxtga ham chiqa olmasdim. Hayvonlardan qo'rqardim. Hayvonlardan. Uy hayvonlari, sigir deysizmi? Hammasidan qo'rqar edim. Qo'ylardan ham. Bizga o'xshar ekansiz. Juda ham qo'rqardim. Bitta shu esimda qolganim, uyimizda qo'y bor edi, akam qo'y boqardilar. Juda ham qiziq. Adashmasam 20-30 dan ortiq qo'ylar shu uyga olib kelish payti bo'lgan, derazani eshikni ochib, uni kirgizish kerak. Men ularni haydarkanimda ular uyga olib kirmoqchi bo'lgan, men ko'chaga haydayman. Keyin aytardilar, sen qishloqda tug'ilgansan, hayvonlarni juda ham yaxshi ko'rish kerak. Ular insonga hech qanaqa zarar yetkazmaydi. Men shu oilaviy o'tirsak, akam ko'pincha shu voqeani eslaymiz-da. Qo'ylardan qo'rqqanim, sigirlardan. Hozir qo'rqmayman. Xo'p. Hozir qo'rqmayman. Endi kattardingiz-ku. Albatta. Yig'latadigan voqealar ham bo'lganmi o'zi? Xotiralar bor-ku shunaqa. Yo'q, yig'latadigan voqea bo'lmagan, lekin qordan qo'rqqanimda, qordan hattoki qo'rqaman. Shu qor bilan urushganda rosa yig'lar edim. Demak, siz qishni yomon ko'rar ekansiz, to'g'rimi? Yo, yaxshi ko'raman, lekin qordan shu qor bo'ron paytida qo'rqaman. Chetroq yurasiz, qor bo'ron bo'lganda yoshligingizda chetroq yurasiz. Yuzaba, maktab paytlaringizda qaysi fanlardan a'lo bahoga o'qigansiz? Faqat musiqa fanidan musiqadan. Tashqari o'zing musiqadan. Hamma fandan yaxshi o'qiganman, faqat 5-6 sinfga qadar. Keyin pastlashib ketishimga sabab aynan musiqa. Har kuni konsertlar, sahnalarga chiqish, albatta matematika, ona tili, adabiyot, unda har kunlik ilm olish kerak. Agar bir hafta u darsdan qolsangiz, orqa qolib ketasiz. Shu musiqa sababchi bo'lgan. Maktabdagi yoki shu kollejdagi institutdagi eng sevimli o'qituvchingiz kim bo'lgan? Rus tili o'qituvchim.
Simlarim. Davron. Davron aka. Davron aka. Davron aka. Juda ham yaxshi, mehribon ustoz bo'lgan. Ular ham qo'shniman bo'lganlarda? Yo'q. Kinichi namaganda. Yulduz opa, bolaligingizda o'rtoqlaringiz bilan xalq o'yinlari o'ynab turganmisiz? Albatta. Xalq o'yinlari tosh. Tosh-tosh bor edi. Bir-biringizni ko'tarmaysiz? Yo'q, yo'q. Ko'rsatib berardim, ammo tosh yo'qda. Juda ham zo'r o'yin. Besh toshmi? Ha, besh tosh. Besh tosh. Otasiz ishonasiz. Bəli, yaxshi. Ya'ni bitta besh tosh, har kuni chiqib besh tosh. Yo'q, yo'q. Endi vaqt kam bo'lgan, chunki bizda uy ishlari, onamga qarashganman. Opam turmushga chiqib ketganlardan keyin oyimga ko'p yordamlashardim. Kam vaqt bo'lardi. Oilada nechta bo'lgansizlar? Oilamizda 2 qiz, 2 o'g'il. Men eng kichkinasiman. Eng kichkinasiz. Erkatoy bo'lgan ekansiz. Bo'ladi. Erkatoy. Yulzob, ustoz va shogird ananasiga qanday qaraysiz? Mana bunday qaraydilar. Juda ham yaxshi. Men ustozlarimni juda ham yaxshi ko'raman. Ustoz, shogird hozirgi kunda mana biz ham hali yoshmiz-u, lekin shogirdlarim bor. Aynan ustozlarimdan olgan ilmim, ulardan olgan maslahatlarim mana hozirgi kunda san'atda hech qachon qiynalmayapman. Ularning ilmi, ularning maslahati, ularning ko'maklari bilan. Yulzapa, qanaqa ovqatni yaxshi ko'rasiz? Ko'pincha qaysi ovqatni iste'mol qilasiz? Ko'rinishimdan ham bilmayapsizmi? Xamirli, xamirli ovqatlar, palov. Juda ham yaxshi ko'raman. O'yish pishiramsizlar. Vaqtim bo'lsa albatta palovni, lekin o'zim pishiraman. Har doim ko'pincha palov pishirasizmi? Palov. Ko'pincha palov. Ha, palov. Yulduz opa, oilangizda san'atkorlar bormi? Yo'q, yo'q, san'atkorlar yo'q. Bittasiz. Bitta o'zim, ha. San'atga kirib kelishingiz qanday bo'ldi? San'atga kirib kelishim juda ham san'atga kirib kelishim aslini olganda men tarix fakultetida o'qiganman, Buxoro san'at bilim yurtida. Chunki oilamizda san'atkorlar bo'lmagani uchun biroz qo'rqqanman san'at yo'nalishiga ketish o'ylab. Tarix yo'nalishida tahsil olganman akademik litseyda. Ammo u yerda ham tadbirlarda faol ishtirok etganman, qo'shiq kuylaganman. O'sha san'at bilim yurti bizga yaqin bo'lgan akademik litseyda. U yerdagi sozandalar kelib, bayram tadbirlarimizda ishtirok etganda ular menga Yulduzxon, sizda qanaqadir ovoz bor. Siz san'atkor bo'lmaysizmi, xohlamaysizmi? Yo'q, oilamda hech kim yo'q. Lekin akam juda ham yordam beradilar. Birga o'qir edik. Akam 2 yosh katta mendan. O'sha san'at bilim yurtini o'quvchilari san'at bilim yurtini ustozlarga borib aytishgan. Shu kollejda bir qiz bor. Shuni chaqiraylik. Qanaqa bo'lar ekan? Keyin taklif bo'ldi san'at kollejiga borib bir qo'shiq aytgan. Endi o'sha paytda qo'shiq kuylardim. Xalq asarlari yaxshi ko'radim, otmaga aytong, jonon bo'laman. Ularni kuylab berganimda ular mahkam ushlashdi va 3-chi kursdan san'at bilim yurtiga meni an'anaviy xonandalik bo'limiga o'qishga olishdi. O'zaro rahbariyat kelishib va 1 yil ichida men maqomlarimizga bo'lgan mehrim juda oshib ketdi. 2 yil, 3 yil vaqtim kech qolganimni tushunib yetdim, ammo san'atda kechi bo'lmaydi. Iste'dod bo'lsa, Allohdan o'sha iste'dod bo'lsa, o'rgandim, izlandim. Hozir shunaqa o'zimni kasbimni yaxshi ko'raman. Shu nima deydi, peshanada yozilgani baribir san'at yo'nalishi ekan. Tarixda ketolmadi tarix yo'nalishida. Yulzapa, men sizga yaqinroq o'tirishga harakat qilyapman. Nimaga aytaman? Siz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgansiz, yuqsin menga ham yuqsin. Albatta, kelajaklaringiz porloq. Rahmat, rahmat. Hammalaringizga omad. Yulzapa, qaysi yozuvchining asari sizni yig'latgan? Agar kitob o'qigan bo'lsangiz, bu savolimizga qiynalmaysiz. Yig'latgan. Primqul Qodirovni Yulduzli tunlar shu asarida yig'laganman. Yo'lda ko'p yuraman, to'g'risini aytsam. Yo'lda yurganimda shu kitobni negadir o'qigim keldi. O'qiganimda yo'lda yurganimda o'sha bilasizmi, oy svet tushadi. Mashinada, mashinada yurganimizda. Shu mashina shunaqa berilib ketganimdan shu qorong'u bo'lsa ham shu termilib o'qidim. Uyga yetib borganimda ham oxirigacha shu oxirida ko'zimdan yosh chiqdi. O'sha davrga kirib qoldim. Chunki o'sha davrda karvonlar yo'lda yurishgan, qorong'ulikda yorug'liklar kam bo'lgan, sham
Negadir shu asardan juda ham ta'sirlanganman. Shunday yig'laganman shu asarda. Men ham shu asarni o'qib chiqqanman. Aynan qaysi joy yoqqan? Aynan qaysi joy esda olasizmi o'zi? Bu asardan meni ta'sirlagan narsa o'sha o'g'li kasal bo'lib qolganda o'sha farzandini atrofida aylanib shu kasallikni menga bersin. Shunaqa o'g'liga farzand bilan otani bir-biriga bo'lgan muhabbati juda ta'sirlantirgan. Chunki biz ham san'at sabab farzandlarimizdan uzoqda yuramiz. Shuni ta'sirimi juda ham asar kuchli yozilgan. Shundan ta'sirlanganman. Mana biz hozir men juda ham afsuslanaman kam kitob o'qiganimga. Mana hozirgi kunda yurt boshimizni ko'rayotgan bo'lsalaringiz, televideniya, radio orqali umuman kitob o'qisin yoshlarimiz. Kitobni shunchalik foydali, qanchalik yoshlarimizga foydali ekanligini, uni kelajagida. Shuning uchun yoshlarimizga maslahat berardim. Men o'zimni farzandlarimga ham ko'p ta'kidlab o'taman. Qanchalik kitob o'qisa, inson shunchalik yetuklikka, har bitta gapiradigan gapi uni go'zal, boy, boylik bu kitob o'qish. Kitob o'qiymiz. Qarsaklar, qarsaklar. Yuzapa, shogirdlaringiz bormi? Bor. Kimlar? San'atkorlardan. San'atkorlardan maslahat olishadi. Hozirgi o'sha san'atkorlarimiz Dilso'z, Malika Egamberdi va qo'shiqlar o'sha Ozarbayjon, tojik xalq qo'shiqlarini kuylaganimda bizga ham bir yordam bering, shu nolalardan o'rganaylik. Albatta qo'ldan kelgancha qaysi yoshlarimiz, san'atkorlarimiz so'rasa, qo'limdan kelgancha yordam beraman. Yaxshi. Agar men ham sizdan iltimos qilsam, menga ma'lum. Albatta, jonim bilan. Bo'ldi, rahmat, rahmat. Yulduzapa, 2019-yil konsert berasizmi? Rejada bor. Konsert beramiz, albatta. Olib qatorda biz kelamiz. Balkim o'zlaringiz olib borasizlarmi, shuni o'ylab turibman lekin. Bir yaxshi taklif bilan chiqib, ikkalalaringiz boshlab bersalaringiz. 4 soat oldin bor o'sha o'tiramiz. Kecha sizlar mashhur bo'lib ketsalar, endi kim biladi sizlarga vaqtlaringiz bo'ladimi, yo'qmi? Endi ya bo'ladi, siz uchun bo'ladi. Bizni telefonning uchib boramiz. Bo'ldi, gap-gap. Bo'ldi, gap-gap. Kelishdik. Rahmat. Mana aytyapsiz, konsert qo'yaman 2019-yilda, klip ham chiqardingiz yaqinda. Yana klip chiqarmoqchimisiz? Ha, ha, ha. Meni unut nomli taronamizni ikkinchi qismi ham bor. Sevgi, sevgi. Sevgi, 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 sevgi degani shu bo'ldimi, kuldi, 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 bevafo yor kuldi, to'ldi, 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 yuragim darddan to'ldi, sevgi, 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 yolg'on ekan sevgi. Hali sizlar sevgini tushunmaysizlar. Shu qo'shig'imizga klip olamiz. Matn yozib bo'lingan. Yozib bo'lingan. Klipingizda men bilan Demur qatnashamiz. Va'da bering. Jayendi o'zingiz. Va'da, va'da. Bir o'q bilan ikkita quyonni bo'ldi. Ham konsertda, ham klipda. Xullas, har ko'rsatuvda lekin meni ham chaqirishlaringiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yulduzapa, nega siz kinolar va kliplarda rol o'ynamaysiz? To'g'risini aytsam, inson bitta sohani oxirigacha mustahkam. Men rol o'ynalmayman, menda yo'q bu iste'dod. Balkim bo'lar, lekin buni xohlamayman. Men shu an'anaviy xonandalik, umuman xonanda oxirigacha mana shuni go'zal olib borish niyatim bor. Ham uni uddalay olmay, bunisiga ulgura olmay, bitta san'atni, bitta o'sha sohani olib ketgan menimcha ma'qulroq. Agar iste'dod bo'lsa, balkim bo'ldi, bo'ldi. Balkim Yulduzapa, sizni tanishlaringizdan, hamkasblaringizdan so'rasak, sizni mehribon, samimiy, kechirimli, kamtar deb ta'rif berishdi. Yomon xislatlaringiz yo'qmi? Nima? Yo'qmi siz? Bormi? Ochib yuboring, biz ko'rsatamiz. Insonda yaxshi yomon xislatlar bo'ladi. Jahlim tez chiqadi, lekin tez kechirimliman. Ko'rinib turibdi. Demak, unaqa qilma! Hazillashdi. Ko'proq sozandalarimiz bilan shu xizmatda bo'lganimizda ko'p janjal qilaman. Shu haqiqatdan ham unaqa emas, yana kechirasiz. Bo'ladi shunaqa holatlar. Yulduzapa, hozir ko'rsatuvimizning eng kulminatsion vaqtiga yetib keldik. Hozir studiyamizga jajji boshlovchimizni taklif etamiz. Ular sizga 10 ta tezkor savol beradilar. Siz tezkorlik bilan javob berishingiz. Harakat qilaman.
Tog'dan, tog' guliga o'xshayapti. Rostdan tog'dan pirlar kelganda. Rahmat, rahmat. Rahmat, shunday guldek go'zal bo'lib yuring, Lazzaxon. Rahmat. Yulduz opa, men sizga 10 ta sovg'a tayyorlab keldim. Faqat yolg'on gapirmasdan aytishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Unda men aytishni boshladim. Birinchi savolim, siz qaysi gulni yaxshi ko'rasiz? Lola. Men ham lolani yaxshi ko'raman. İkinci savolim. Siz nimadan qo'rqasiz? Hayvonlardan. Masalan, qaysi? Sigirdan. Uchinchi savolim. 5 ta yoqtirgan san'atkoringizni sana bering. Xo'p, bo'ladi. O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayeva, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov, Sami Yusufi, Eron xalq maqom xonandasi Shajarayon va Gugush. 4-chi savolim. Ismingizni kim qo'yganini bilasizmi? Bilaman. Ismimni otam qo'yganlar. Lazizaxon, yana bitta narsani aytaman. Mani opamning ismlari Laziza. Mani ismim Aziza bo'lish kerak bo'lgan. Shunda bir-birimizga mos bo'lardik. Afsuski, otam Yulduz deb qo'yganlar ismimni. Xursand bo'lib ketdim. Salom. 5-chi savolim. Opa, akangiz bormi? Albatta. 2 ta akam va 1 ta opam borlar. 6-chi savolim. Kichkinaligingizda ko'p yig'laganmisiz? Yig'laganman. Erkatoy bo'lganman. Men ham erkatoyman. Bari. Nimaga ona tili bo'ladi, ota tili emas? To'g'ri, endi keldim. Rostdan o'ylab ko'rmagan ekan. Ona tili? Ona tili bu jon tilim, farz, vatan. Ona, onadan boshlanadi. Ona tilim, menimcha shu. To'g'ri, otalar xafa bo'lib qolishyapti. 8-chi savolim, siz qaysi tilni bilasiz? Men Ozarbayjon tilini. Men rus tilini. Juda ham havasim keldi, Laziza, senga. Meni orzularimdan biri rus tilini o'rganish. 9-chi savolim. 8 geri yetti neçe? 48. Yok. 8 geri? 7. Toxtab tur. 1 minut vaqt bergin menga. Mayli. 56. To'g'ri, to'g'ri. Karakarani eslamaganim ham ancha bo'ldi, Laziza. Va oxirgi savolim, yaxshi odam qanday bo'ladi? Yaxshi odam mehribon, hammani yaxshi ko'radi, hammaga birdek muomalada bo'ladi. Shuning uchun seni hamma yaxshi ko'radi. Mana savollarim ham tugadi. Yulduz opa, sizni charchatib qo'ymadimmi? Yo'q, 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 yo'q. Ayniqsa men shunaqa orom oldim. Unda sizga bitta dona topishmoq aytsam maylimi? Mayli. O'zi bitta, ko'zi mingta. Anor. Yo'q, o'zi bitta. O'zi bitta. Ko'zi mingta. O'zi bitta, ko'zi mingta. Juda qiyin topishmoq bo'ldi. O'zi bitta, ko'zi mingta. O'zim ham bilmayman. Yo'q. Angishvona. Bular aytib qo'y. Mana Yulduz opa, savollarim ham o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Yulduz opa, agar dasturimiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta kelib turing. Xo'p. Menga ruxsat, hozircha xayr. Rahmat. Kuzatib qo'yamiz. Ah, gullar. Endi dastur davomida xidlab-xidlab o'tirasiz. Juda ham havasim keldi Lazizaga. Oh, chetga qo'yamiz. Shu Yulduz opa Lazizni qiynab qo'ydi yo'q savollarimni. Qiynaldim. Sal-sal qiynaldingizlar. Ayniqsa yangi topishmoq. Yangi topishmoq. Yulduz opa, shu biznesda qo'shiqlarni sevib tinglaydigan san'atkoringiz bormi? Faqat yoki o'zingizni o'zingiz tinglaysiz? Yo'q, yo'q. Aytishadi-ku, hammariki o'ziga oy ko'rinadi. Yo'q, yo'q. Ustoz san'atkorlarimizni juda ham yaxshi ko'raman. So'z nutqi bor har birlarida, shu dard bor, ohanglar bor. Qaysi birlarini qo'shiqlarini hozir xirgoya qilib bera olasiz?
Hozir a? Hozir. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovni san'atdan baxtini topganlar. Qani, eshitalikchi qani? Bu yurtda allasiz tong yotmas. Saf oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas. Chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardini o'pkanlar, san'atdan baxtini topkanlar. Sahnalar gardini o'pkanlar, san'atdan baxtini topkanlar. Oy, oy. Ovozingizga gap bo'ldi. Rahmat. Sebab tinglamaydigan san'atkoringizdan bormi? Yo'q. Yo, mana masalan meniki. Men savolga javob bera olmayman. Yo, endi javob berasiz. Masalan meniki, men sizga hozir javob beraman. Jasur Umirov. Ularning qo'shiqlarini tinglamayman. Jasur aka, siz xafa bo'lmang. Sizni hurmat qilaman, lekin qo'shiqlaringizni eshitmayman. Islom, bo'ldi, endi ko'chaga chiqmaymiz. To'g'ri, chiqmaymiz. Endi ham qiynavordinglar. Endi ayting, men sizga aytdim, mana oshkorona aytdim. Hech kim xafa bo'lmaydi. Endi kimligini ayta olmasam ham qo'shiqlarni eshita olmayman. Hozirki bilmadim, javob bera olmayman. Mayli, qiynamay qo'yaylik. Mayli. Mayli, xo'p. Har bir insonda ham qanaqadir kamchilik bo'ladi har bir sohada. Lekin ularni ham muxlisi bor. Ularni tinglovchilari bor. Shuning uchun hammaga, hamma soha san'at vakillariga san'at juda ham qiyin. Chunki izlanadi, qo'shiq topadi, uni ovoz yozish studiyalari har bir mashaqqat, o'sha mashaqqatdan o'tishadi. Shuning uchun uni tinglamayman, buni tinglamayman, bu noto'g'ri fikr, bu fikrga qo'shilmayman. Sizlarga ham maslahatim. Endi endi. Jasur aka ham endi xafa qilib qo'ydim, uzr Jasur aka. Jasur aka ham mehnat qiladilar, shuncha izlanadilar. Uzr Jasur aka. Endi oqlay, endi oqlay. Yulduz opa, o'zingizni birinchi qo'shig'ingizni xirgoya qilib bering. Birinchi mualliflik qo'shig'im bolajonlar haqida bo'lgan. Xo'p, qani bizga atalgan ekan. Chunki o'zim bola bo'lganmanda. Sizlarga atalgan bo'lgan. Qani? Buxoro xalq qo'shiqlari bo'lgan. Uni ikki tilda ijro qilganman. Tojik va o'zbek tilida. Buxoroda bayramda ijro qilganman. Xo'p. Bola bola jonlar, shirin bola jonlar. Bola bola jonlar, shirin bola jonlar. Baxtimizga bo'lingiz, sog' omon bola jonlar. Baxtimizga bo'lingiz, sog' omon bola jonlar. Bachcha bachcha bar jonam, Mirzo bachcha bar jonam. Bachcha bachcha bar jonam, Mirzo bachcha bar jonam. Oftob labi xandonash, shodon bachcha bar jonam. Voy! Tilda ijro qilingan. Unda ham chiroyli. Yulduz opa, sizni masalan siz to'y marosimlarga borasiz. Nima faqat Buxoro tarafga borasizmi, Buxoroga borasizmi, boshqa viloyatlarga ham borib turasizmi? Hamma viloyatlarga boramiz. Endi sir bo'lmasa, sir bo'lmasa. Nech pulga hozir? Yo. Amayli, aytmay qo'ya qoling. Sharoitga qarab albatta. Iltimos qilsangiz borasiz. Albatta, albatta. Endi biz qancha pul o'sha gonorar masalasiga kelganimizda bizda mana shunday sozandalarimiz bor. 10 ga yaqin sozandalarim bor. Xarajat. Qo'shiqlar yozamiz, uni xalqqa taqdim qilamiz. Yaxshi. Yulduzpa, bizda bir ajoyib shart bor. Uni bajarish uchun siz studiyamiz markaziga chiqishingiz kerak. Shartingizni islomga tushuntiradilar. Xo'p, Yulduzpa, shartimiz shundan iboratki, biz hozir o'zbek xalq qo'shiqlarini boshini aytamiz, siz esa davom ettirib ketishingiz kerak. Tayyormisiz? Tayyorman. Shundaysa? Birinchi qo'shig'imiz. Qani? Suz xotin, suz ma xotin, ko'lankasi maydon xotin. Suz xotin, suz ma xotin, ko'lankasi maydon xotin. Olti qarich ovi bor, suz xotin, oqchiyakdan yubor, suz xotin. Siz xotin, siz ma xotin, ko'lankasi maydon xotin. Voy, qo'y. Ikkinchi qo'shig'imiz.
İlille yarım uyğansın. İlille yar, ilille. İlille yarım uyğansın. İlille yar, ilille. Saçlar saçları bilge tulğansın. İlille yar, ilille. Saçları bilge tulğansın. İlille yar, ilille. İlille yar, ilille. Yaxşı. Üçüncü qoşuğumuz. Su keladi mordan yor yor yorone mordanam nereden yor yor yorone ukellerim maylansın yor yor yorone saçlarımın tarından yor yor yorone ufuk çakala hey ufuk hey çakala ufuk çakala bayıl turdingsiz Kavuşum tanglakşım balar gitgen kavuşum Kavuşum tanglakşım balar gezgen kavuşum Sabzayı o bir avan Sözler az yine esmer Balarını gezgen kavuşum Sabzayı o bir avan Yok yeter indi Falç var mı indi? Endi ben sizlerle notalar zaten az yine kıyım böyle yaptı Kiyin yukuşuğumuz Aman yar oynasan ki aman yar dilini boylasan ki aman yar aman yar oynasan ki aman yar dilini boylasan ki aman yar şunda güzel zamanda aman yar nazlanıp oynasan ki aman yar ah yar vay dada aman yar açılıp oynasan ki aman yar Bazar baradı kız yine Duppu aladı kız yine Bazar baradı kız yine Duppu aladı kız yine Nazı kereşmeler bilen Usma kayadı kız yine Hayır Kiyin koşuğumuz İsim mensal çıktı da Karakaydı su tagida mı dey Tol bar tolun tagida çollar oturuşadı mi Yok Arık boyuydu tollar Boyuydu çollar çıpır deli deli Dallar tagida çollar çıpır deli deli Otken kemperini paylar çıpır deli deli Çıpır deli deli ye çıpır deli deli Koyal koyal Nabatdagi sal bizga noqulay-ku, lekin mayli aytamiz. Erta bilan turaman, nahor nashta yo, nahor nashta. O'n qo'limda igna yo, tizamda kashta yo, tizamda kashta. Bor bayting ushal, qalam qoshga yo, qalam qoshga. Hop. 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 Birge birge. Hop. Bir vuradı, kil vuradı. Vadesi boşka ye. Vadesi boşka. Hayır, şartımızı acayip benzi ettiğiniz. Bana şimdi halkımızın nima deydi? Umur baki halkana koşuklarını yadge al gelinlerin için sizlerge kette rahmet. Yıldız'a ben şu joyda bir soru tuğuldu. Ha? Bu avaz ingiz. Tuğma, devam mı? Yok, tuğul bu genden kengi tanıdım. Tuğulup. Tolmagan ekan ta. Yaxshi, yaxshi. Yuzaba, menga qo'yib bersa siz bilan ertalabgacha gaplashgim kelyapti. Afsuski, lekin vaqtimiz chegaralangan. Yuzaba, lekin siz ketib qolmaysiz. Bizning sizga atalgan sovg'amiz bor. Ya'ni MC Show kechasining maxsus sovg'asi. Marhamat, qabul qilib oling. Yoqdimi rasm? Suratim. Judayam. Rahmat. Rahmat sizlarga. Mana azizlar, mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulzoba Turdiyeva yoshliklarida qo'llariga tangalar bilan borib tushganlar. Rahmat. Rahmat. Ustalik judayam. Hech qachon unutmayman. Sog' bo'linglar. Katta rahmat hammalaringizga. Rahmat. O'zingizni ko'rsatuvimizga yoqdimi sizga? Judayam. Shunaqa yoshlik davrlarimga qaytdim. Sizlardan shunaqa bir energiya. Sog' bo'linglar. Iste'dodingizga ko'z tegmasin. Hammalaringizga omad. Rahmat sizga qimmatli vaqtingizni ajratib ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun. Katta rahmat. Azizlar bizga yaqindan yordam bergan Kids Madi bolalar kiyim do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizni kuting, biz qaytamiz. Omon bo'ling.
Bog'iga aytam, bog'aro azming xiramon bo'lmasin. Otmaga aytam, bog'aro azming xiramon bo'lmasin. Bulbul kuygay hamisha jism jonim menda birgina parvona ham qovshingda men mal bo'lmasam qayda yish Jamal, bo'lmasin. Barpra.